Bering, berib yuboring aka, voy, unaqa qimmatli qilmasdan. Bering, voy. Shuncha odam bering deyapti mana. Bering, voy. Bering, berib yuboring. Barakasini bersin. Ha, o'sha begona bastda u. 3000 dollar. Mana. Haqqingizga vasiyat yo'q. Ha, bosing, voy. Vasiyat yo'q, haqqingizni bering. Xudo bersin aka sizga, voy. O'z sizga Xudo bersin aka. Xudo bersin, sajda qiling. Ha, bo'ldi. Baraka. Aka, hozir boshlaymiz pulni umuman qilishda. Bo'ldi, bering, mashinani arzimasdan yozib o'rgating. Bering, berib yuboring, voy aka. Yaxshi. BAV M7 luxury avtomobilimizni sotib oling, biz sizga Jack M3ni qo'shib beramiz. BAV M7 avtomobilimizdan 40 dona qolgan, aynan shulardan birontasiga biz Jack M3 avtomobilimizni sovg'a tariqasida berib yuboramiz. Aynan shu omadli inson esa siz bo'lishingiz mumkin. Qolgan 39 ta odamga ham qimmatbaho sovg'alarimiz mavjud. Shoshiling, batafsil ma'lumot uchun esa quyidagi raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Bering, bering aka, 1 so'm 2 so'miga qaramang aka. Bering, dehqon aka. Ha. Ziyonni so'rayapti. Ziyon bo'lmaydi, xudo xolasi. Aka, siz ham qo'shingchi, bir martlik qilib aka. Aka, o'zi yaxshi bo'ldi, qo'shdikda. Ha, yana bitta qo'shib ko'ringchi. Qancha qilyapsiz? Qattiq-qattiq silking aka, yelkasi ketguncha. Bering, qattiq. Bering, bitirib qo'y. Bering, bering, bering. Bering aka. Boshingizga qo'llar. Qoblasa berib yuboring aka. Tovash ham qilib berasiz aka. Bo'pti 29 qilinglar chiqdi. 50 dollar o'tib beraman 3000. Ho, mana undan 50 o'tib bering bo'ldi. O'zi 28 dan o'lchaymiz. Aka, keng hisobini kegizdiring endi aka. 56 dan 50 dollar aka. Hali bu ham nima uyalib qolmadim, mana ham uyalib. Ha, to'g'ri, to'g'ri aka. Bering, berib yuboring. Bo'pti 29 ga berib yuboring. Bering, bering. Bering aka endi. Bozor oxiri. Bering, bering. Gapini 50 so'raman. Ha, kim berib yuboring? Ha, berib yuboring. Kim? Men 28. Men beraman. Xudo tomonidan. Bo'pti, kulib tur 50 so'm. Yo'qladim men. 50 so'mni berib yuboradi qachon bo'lsa. Bo'ldi. Shuni 50 o'tib berasiz. Shu narx so'rama, har dor chiqib. Narx chiqdi 50 so'm. 3000 ga har dor chiqib turdi aka. Bering shuni. Siz bering, berib yuboring. Boshna qildi. Boshna qildi. Xursandchilik bilan barakasi. Beringa shuni shishiraman. Avvalo barakat aka. O'rin qolmasin. Barakasini bersin. O'rin qolmasin shu yigit. O'rinmasin aka, bering. Barakasini bersin. O'rin qolmasin aka. O'rin qolmasin. Bor baraka shu yigit gapiga. Bor baraka. Bor baraka shu yigit gapiga. Oribjon shu yigit gapiga. Bor baraka. Bor baraka. 50 so'm og'i baqir. Kulib tur. Bor baraka. Lozimmisiz? Bor ya. Nech pul bo'ldi? Bo'ldi mana. Aka. 28.5. Anov ketdim nariga. Ha, yo'q, endi unutmadim mana. Ammo syomka qilib qo'ydimmi? Yaxshi ketdi aka. Ketdi. Ajba kelolmadingiz mana, tayyorda shundan qoldingiz mana. Top savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoxidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdalik, italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Simiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari effektligi ham zo'r bo'lyapti. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalli pastalar, oqdog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Oldirish uchun Tony Pantera, Fadzo Valsini Bobbi mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Mazkur raqamda Sankt Peterburg shaharlarida metro o'zgacha dastavqil yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Hurmatli obunachilar, Qo'qon mashina bozoridamiz, Damazlar qatoridamiz. Bir boshdan qirib ketamiz akalar. Arzon damas so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana shu qismda ko'ringlar. Olib sotar dedilar. Olib sotadan olmayman, bo'ldi. Faqat arzonlardan ko'rsataman. 2000 dollarlik, 1.5 ming dollarlik tor sotiladiganlardan, boshqa xullas shunaqa arzonlardan, pachka damas so'raganlarga ham pachka 16, 17 lardan ko'pchilik so'rayapti. 9, 8 lardan so'rayapti. Bulardan ham ko'rsatamiz. Videoga like bosib turinglar. Xudo xolasa qiziq video bo'ladi degan umiddaman. Sog' bo'linglar. Video roliklar boshladik akalar. Hammaga omad tilaymiz. 96 aziz obunachilar. Bu bozordagi eski mashina deysizlar-u, lekin sotilmayapti. Nima qilay endi akalar mana. Sheriga sotilibdi buni, bilasizlar, 2000 dollarga sotilgan. Buni narxi 2200 dollar akalar, kami bor deyapti. Kelishtirib beraman deyapti. Xullas afsonadan chiqqanlarga tushib beradi. Zadimosi, motori, karobkasi, xadovoylari yaxshi. Chexol poliga hamma yo'g'i joyida. Minarma odam kerak bo'ldi. Mana shu bitta ruchkasini tuzatib olsalaring bo'ldi mana. Mana shu ayb lekin, garantiya. Mana akalar, hech qanaqa kamchiligi yo'q mashinaning. Minaslar xolos. Zadimoslarda ovoz yo'q. Motor qilaman demaydi aka. Qani ochingchi buni? Mana. Xo'p.
Rabochiy mashina, sidenlar yig'ishtiramiz akalar. Hozir nima sezon? Toriz sezon akalar. Shu reshotkani qilamiz, torizni bosib, ko'chama-ko'cha bas. Nimadan uch uyga borib, torizni olib kelib sotsak ham bo'ladi aka. Hozir 1000 so'm bo'yapti, kelasiz. Mana akalar, sizlarga kerakmi? Shunaqasidan kerak deydi qo'llar bo'lsa, faqat shunaqasidan chiqarib beraman. Faqat like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi. Bu ko'klarni ham oldi. Bo'ldi. Nechi pul bu? Telefon nomer 91lik 058 2573 narxi 2200 dollar. Afsonadan chiqqanlarga kelishtirib berasiz aka. Xo'p, bu taraflarimizda mana ko'rasizlar, bu nima chegaradan aga. Bular hali nima berib, nima deydi? Mana aka pul berib kirmaganlar bular, tekiniga kiradiganlar. Bulardan ham olib tashlaymiz, birodlar. Buning yili necha? 98. Aytmayman, 98 deb qo'yapti. Ha, tog'a ketdingizmi? Hojiba qalaysiz? Solinglaringiz yaxshimi, charchamay? 98mi bu? Ha. 98-yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz. Birinchi bozora bu? Ha. Xo'p, o'tgan safar ko'rmaganman men. Chiqqan bo'lsangiz bilmadim. Yo'g'itdi, to'g'rimi? Xo'p, chixol polik. Hamma yo'g'i bor. Orqa sidrina qayerda? Uyda. Mana akalar. Endi kraskasini so'ramayman. Ya so'rayman. 50 kelik, ha? Sidina bormi orqaniki? Bor, bor, uyda turibdi. Uyda turibdi, sidinasi bor, ha? Ha, bari kafega bo'lib ketdi-ku. Bozor sig'may ketgandan tashqariga ham chiqib ketdi mana. Mana. Ishqbozlari bo'lsa chiqorasizlar. Ey jonim. Ey, bu nima buni aka? Zadni mosta jinday ovozi bor. Zadni mosta ovozi bor ozgina. Qolganje yaxshi. O'rtaqol. Korobka, motor, xadovoy qilmaydi, ha? Bo'lardi. Taglari bitdimmi? Nech pul? Qancha? 2300 dollar kami bor. Shtirga sizmamizdan kelsa 1 so'm birar so'm o'tib beraman. Bo'ldi, 2000 qilib berasiz, ha? 2200 qilib beraman. Ha, 2200 qilib berasiz. Qancha qilib berasiz? 200. 2000. Bo'ldi, shtirga 2000 berib yuborgan. Nima dedingiz endi? Bosingizlar bo'ldi mana. Akalar 2000 dollarga срочно sotiladi emas. Qiziq bo'lsa сразу chiqinglar, afsonadan chiqdim deksalaring beradi. Bo'lmasa 2200. To'g'rimi hajmo? Telefon nomer 99lik 215 4968. 4968. Bu hech qanaqa fake xabar emasmi? Yolg'on taqa bo'lgan yo'qmi? Yo'q. To'ppa to'g'ri. Bo'lardi. Narqisichi? Bu kimdan? Yili nechchi buni? A? 96. Buni ham 2000 ga berib yuboraman, deyapti. Voy bo. Mana sizlarga akalar. Boshlang'ich to'lovsiz qilib bering birinta. Balonlari yangi ekan. Pulilari, chixollari bor akalar mana. Magnitofonlari bor akalar mana. Ha. Mana hamma sidinlari yangi qilib qo'yilgan ekan chixollariga. 5-inchi yaxshi o'z ochilar ekan, ha? Mana. Mana taglar akalar. Ko'ringlarchi. Buni ham kelishtirib berasiz, ha? Ha, shu. Arzon qilasiz, ha buni? Xudo xolasi. Hop. Mana. Ko'ringlarchi akalar. Buni siz sal normal ekan menimcha. Holatlari ham aka. Motor qilmaydimi shkap? Savat qiladi. Motor qilmaydi ekan akalar mana. Qancha bu? Kami bor. Kechiramiz. 1800 bo'lsa naqqa berib yuborasiz, ha? Bo'ldi. 1800 dollarga damas meni do'g'onlar bo'lsa chiqorasizlar mana. Telefon nomer 91lik. 058 25 73. Ishlaydimi bu nomer? O'zingiznikimi? Ha. Bo'ldi mana akamiz. Bo'ldi. Qo'ng'iroq qilaverasizlar, zadingiz. Xullas, hamma yo'g'i joyida ekan. 1800 dollar bo'lsa berib yuboradi. Faqatgina afsona tibidan chiqdim deb chiqorasizlar akalar mana. 2008 akalar. Yana bitta damazimiz mana. Buni ham ko'ringlar, brat. Xo'p. Chixollari bo'lgan, magnitofonlari bor, musiqa etyapti, pulti bor akalar mana. Poliga bor. Mindaqa odam kerak bunga ham.
Mana da odam kerak xolos. Sotib olaman degan akalarimiz bo'lsa, chiqib ko'rasizlar mana. Holat 39. Bo'ldi aka. Mana. Mana taglar. Pol butun. Nima raskot aka buni? Uzumiz aka. Raskotiyo aka. Qancha qilishdi? 3900. Ha. Hop. Nech pul bu? Aka. Sizdan nech pul? Qanchadan? 4200dan tushib beramiz. 3900 qildi bermadingiz. Zadimos korobka motor xalovlari yaxshi. Telefon nomer 99. 99 110. 9719 raqami chiqib turadi. Akmet tamomi yo'q. Zadimos korobka motor xadavoy joyida. Kraska avariya kalta. Kraska 30% kraska. 30% kraskasi bor. Qayerda ketdingiz? Bo'yda. Bo'ydaniki. 2012-yilda ishlab chiqarilgan van so'ragan akalarimizga van akalar bir boshdan ko'rsatib o'tamiz. Zavodskoy propan, zavodskoy propan koreyskiy akalar. Qiziq qala chiqib o'rasizlar mana. Injektor bo'ladi bu akalar. To'g'rimi aka? Mana barlarigacha bor. Sedina, Nexia'ning sedinasi ekan mana. Mana orqalari. Polli bo'lgan polni. Alo. Tomlari, sveti bor. Balon nechli ekan bu? 13 balon qo'yilgan. Yangi shekil, ha? 13 balon yangi qo'yilgan akalar. Mana. Propametan. Hametan ham bor, ha? Menga olingan endi. Bu album sotilyapti. Mejigar butlarigacha bormi aka? Mejigar butlarigacha bor akalar. Shunga ham bo'lganmi? Olti shunga bo'lgan ekan-a. Nechi pul narxi aka? 5000 dollar kami bor. Qancha qilishdi bozor? Bozor 5002 variantga so'rayapti-da. 5000 dollar bitta so'radi, 5002 variantga. Variantga. Naqqa 5000. Naqqa 5000. Telefon nomer. Telefonlik 567 88 87 raqami chiqib turadi. Zadimos korobka motor xadavoylari yaxshi. Yangi balon qo'yib qo'yibsa, bo'lardi. Qayerda mashinasi? Dang'araniki. 99 mana yana bitta damazimiz akalar. Buni ham ko'ringlarchi. 3.5 dan tushib beraman deyapti. Kami bor deydi. 3000 atrofida. Mana barlari, zakasnoy barlari bor. Hop, chexollari, polilari hamma yog'i bor akalar mana. Kalungalarigacha bor. Ana. Ko'ringlar. Ana. Mana taglar. Mana germetiklar bor. Holati. Qo'ng'iroq qilasizlar akalar. Kelishtirib beringlar. Shunga bo'lgan. O'g'illar ham shunga bo'lgan ekan. Xo'p, 3.5 ming kami bor. Arzonlashtirib beraman deyapti. Tez 3 ming dollar atrofida bo'lsa kerak. Kelishaverasizlar akalar. 99 lik 110 97 19 raqamigacha qo'rasizlar akalar mana. 2000-yilda ishlab chiqarilgan Damas bir so'ragan akalarimizga mana arzonidan bu ham akalar bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar. Bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Kraskasi qanaqa bo'l? Polni bo'lganmi? Polni bo'lgan, chexollari bor, mana yangi chexollar qilingan, magnitofonlari. Ular hamma yog'i joyida. Oliydagi inson bo'lsa bo'ldi. Eshiklari qulib. Mana Hmm.
shunga ham bo'lgan ekan. Metani bor, balonlar yaxshi nisbatan. Almashtirish tojat yo'q. Yo'q, tekkiz qo'ysalar ham bo'ldi. Kalonkalari bor ekan. Mana chaklar. Germetiklar zavodsiz qo'y. Pol butunmi aka? Butunmi pol. Un nechi diskga balon. Avariya bo'lmagan, lekin. Avariya bo'lmagan mashina. Mana. Xo'p, narxi akalar $2,600, lekin shtirga olaman deganlar bo'lsa $2,300 beradi akalar. Afsona tvdan ko'rdim. 2300 shtirga beraman degansakan deb chiqaverasizlar akalar. Zadimus korobka motor xadovlar hamma yo'g'i joyida. Xo'p, telefon nomerchi aka? Telefon nomer. Nechilik? 95. 95lik. 026. 50 55 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kelishilgan holatda mana sotilaveradi akalar. Zadimus korobkalar yaxshi aka? Mana yaxshi. 99 hurmatli obunachilar Damas so'ragan akalarimizga mana Damasni jildni qilib qo'ysak hamma yo'g'on tayyorlab, ha? Balonlarni diskasi, u kalpak ekan bu, ha? Saka diska debman men. Ko'sha sidina qo'yibsiz. Bu sidina nimaniki aka? O'zinikimi? O'ziniki tikilgan. Ha, o'zinikiga tikilgan, ha. Ko'ringlar akalar. Hamma polichi xol, ha? Magnitofonlari bor akalar mana. Ko'ringlar. Nima rasxod aka mashinada hozir? Rasxod yo'q. Minish kerak. Ha, shumi rasxod. Ha, bo'lardi. Bu germetiklar radnoy o'ziniki, ha? O'ziniki aka. Bo'lardi. Bilmadi. Shu shartli balon. Ha, shu beshtali temir baloni bor aka. Bu kraska polni bo'lganmi aka? Ha, yuqorida. Asvijit bo'lgan, ha? Asvijit bo'lgan ekan mana. Bo'ldi. Mana shu holatda akalar. Damas 1. Dehqonchilik aka. Dehqonchilik mashina. Nechi pul bu? O'zi aslida. $3,400 so'ralyapti, kami bor, lekin shtir naqd pulga $3,000 berib yuborasiz. To'g'rimi aka? Zadimos korobka motor xadovlari yaxshi. Telefon nomer. 90lik 304 25 78 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Mana akalar, qiziqqanlar bo'lsa, tayyor mashina, koja sidina, pollik, chixol, Zadimos korobka motor xadovlarigacha yaxshi. Qayerdiki? Besharg'idiki. Afsonadan chiqdim desa arzonroq qilib berasak, ha? Bo'lardi aka. Lekin ichiga o'tmagan. Bu tarafiga sepilgan. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Damasimiz akalar. Buni ham ko'ringlar, chiqaring, yuborsak tanishtirib o'tamiz. Albatta, ko'raverasizlar. Balon 50 kg ekan aka, oldi, ha? Yangi bas, chixol, pollik, indumgacha bor, magnitofonlari bor. 226 ming yurgan mashina. Tepalarda tomichkalari ham bor, halol deyapti, yurgani. O'ziniki aka. Bu tarafda toza, ha? Mana. Sado bo'lmayapti-da, keyin hozir bozorda ham. Mitani bor. Mitani bor. Zadin kamerasi bor ekan. Zadin kamera bor. Shunga qilingan. Shunga qilingan mashina. Shunga qilingan. Bu radnoymi aka? Radnoy, chok-chokida turibdi. Chokilari chok. Detallar almashmagan chiqasi deyapman. Ha, detallar almashmagan. Bo'ldi, bo'ldi aka. Xullas kelishtirib beriladi. O orqasiga pulli qilinmagan ekan aka. O'rtasini yirtilib ketib olib qo'ydingiz. Ha, yirtilib ketganligi chop qo'ydingiz. Orqada bor, ha? Nechi pul aka bu? $4,900 2015. Kami bor. Shtirga qancha berasiz naqqa? Beraveramiz. Qancha endi? 5000 bo'lsa berib yuboramiz. 4300, 4400 atrofi chiqsa berib yuborasiz, ha?
telefon qilishursan, kelishasiz endi. Afsonadan chiqdim desa, aloqaga chiqib berasiz, telefon nomer. 91lik 141 0363 0363 raqamlarga chiqib berasizlar mana akalar. 2015. Xo'p, yili 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, shu spravka o'zingiz minib yurgansiz. O'zingizga kelgan? Ha, tirikchilik. Kraska toza, 13 balonlar qo'yilgan. 12mi bu? Shirokimi bu? Yumshoq balon, chexollari bor, poli chexollari bor, bari bor, magnitofon. 241 ming yurgan ekanlar mana. Ko'ringlar. Ha, 47 ming ekan, ha? 47 ming, xomchi kraska. Xomchi, tekshirib olaver. Bo'lar. Latrimoz qarabkalar aka tiniq hammasi. Motor gram moy emaydi. Shunga bo'lganmi? Bo'lgan, ha, polni bo'lgan. 65 tali temir metani bor aka. Mana. 65 tali temir metani bor. Mana taglari. Ha, aka, u shunkani tozalab qo'ydim aka, har xil tushunmasin. Ha, tagi shunkodi. Olib tashladingiz shunkani. 12gacha tozalab qo'ydim, jinday. Ha, shtobi tagini ko'rsin degan maqsadda. Ko'rsin degan maqsadda aka tozalab qo'ydim, lekin davomi shunkani. Mana aytinglar. Qiziqqanlar bo'lsa chiqib o'rasizlar. Bitta-bitta like bossa hech narsa chiqmasin. Mana. Tarpida chexol bar. Xullas hamma yo'g'i joyida. Mashinaga 1 so'm rasul qilmaysiz. Endi hamma gap narxida qolyapti aka. Qaytdi aka. Nech pul aka bu narx? 6.5 dan tushib beraman. 6.5 ming dollardan tushib beriladi, kami bor. Nech pul qilishdi aka? 6 ming qilishdi. 6 ga berasizmi ishdan? Nima aka? Qo'shadimi? Ha, qo'shilsa aka berib olaman. Bo'ldi. Telefon nomer 93-lik 692 42-44 raqamiga chiqib turadi. Dokumentda muammo yo'q. To'g'rimi aka? Yo'q. Qayerda mashinasi o'zi aka bu? Yangi Qo'rg'ondiki. Bo'ldi. 2002 Damas 1 so'ragan akalarimizga mana yana bitta Damas 1larimiz. Buni ham ko'ringlar, orqa tonirovkalar qo'yilgan, balonlar o'rtalay holatda albatta, chexollar, polilar, rabochiy hammasi. Bitta akalar himchisi chiqib olasizlar bo'ldi. To'g'rimi aka? Bo'ldi. Mana orqalari ham. Rasxot yo'q mashinani? Yo'q, rasxot yo'q. Rasxot yo'q mashinani akalar. Metani bor ekan, resort qo'shtirilgan. Kraska qaytlarda bor endi aka? 50-60% kraskada. 50-60% kraskasi bor. Bo'lardi. Yil 2002. Mana, poli. Mana. Germetiklar radnoy ekan. 65 talikmi metani? 65 talik. 65 talik temir metan bor. Qancha so'rayapsiz aka buni? 3000 dollar kami bor. Arzon qilib berasiz, ha? Qancha qilib berasiz? 2.5 mi? 2400 ga bergan yo'q. 2400 ga? Naqqa berasizmi? Naqqa bermadim. Bir 150 qo'ysa berib yuborasiz, ha? 2.5 ekanda, o'sha aytgandek, ha? Telefon nomer 99lik 522 6502 raqamiga qo'ng'iroq qilinaveradi akalar. Mashina nomingizda dehqonchilik, motor korobka. Motor bir hafta bo'lgan yo'qsiz, motordan chiqdi. Motor qilinganiga, zadimoschi. Zadimos ovozi yo'q. Ovozi yo'q, zadimosda. Motorini qilib qo'yibdi akalar, bir hafta bo'pti. Zadimosda ovoz yo'q ekan. Olidagi inson bo'lsa, bitta o'ziga chiroyli qilib bir nima deydi? Kimchi skipin skip qilsa bo'ldi mashina. Qayerdagi dedingiz? Chukopredan. Chukopredagi mana.